Odamlarga shunday zamonlar keladiki, unda odam molni qayerdan topayotganiga qaramaydi, haloldanmi, haromdanmi parvo qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: Odamlarga shunday zamonlar keladiki, unda odam molni qayerdan topayotganiga qaramaydi, haloldanmi, haromdanmi parvo qilmaydi. Imom Buxoriy rivoyati. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonlar, holatlar o'zgarib ketishini, odamlar vijdonsiz, molparast, mol davlat to'plashda kim o'zlariga musobaqalashadigan bo'lib ketishini xabar berdilar. Shunday odamlar bo'ladiki, mol dunyoni qayerdan kelganiga qaramaydi. Halol yo'l bilanmi, halol tijorat, halol kasb hunar bilan topdimi yoki harom bilanmi, unisi qiziqtirmaydi. Buni unga ahamiyati ham yo'q. Poraxo'rlik, sudxo'rlik, qimor, o'g'irlik orqali boylikka ega bo'ladimi, parvoyiga ham keltirmaydi. Alloh taolo halol, pokiza va barakotli rizq berishini Alloh taolodan so'rab qolamiz, chunki haromni hammasini buni savol javobi bor. Ertaga harom topib, harom yeb o'ldi ketdi emas. Albatta buni qayerdan topdi, qayer haloldan topdimi, haromdan topdimi va qayerga ishlatdi, halol joyga ishlatdimi, harom joyga ishlatdimi, inson albatta qiyomatda bu haqda so'raladi. Alloh asrasin, shuni oxiratimizni ham o'ylaylik ozgina. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.